Hammaga xayrli kun, qadrli yurtdoshlar va bizni kuzatuvchi obunachilarimiz. Toshkentdan to'g'ridan-to'g'ri Astana yo'nalishi bo'yicha davlat tomonidan avtobus reyslarimiz qatnovi yo'lga qo'yilgan. Agar sizga ham xuddi shunday davlat tomonidan qo'yilgan avtobus reyslarida ketishni xohlasangiz, bizning manzilimiz Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzaliga kelib, 2-qavatdan ofisimizdan biletlarni xarid qilishingiz mumkin. Yoki ekranlarga ishonchli raqamlarga bog'lanib, masofadan qo'ying. Bizning yo'nalishlarimiz Astana yo'nalishidan Balxash, Karaganda, Petropavl shaharlariga ham yetib olishingiz mumkin. Hozir esa ayni damda yo'lovchilarimizda pasaportga jarayonlari boshlangan. Eng asosiysi avtobuslarimiz Spaniya avtobuslar, bemalol yotib ketish imkoniyatlari mavjud. Yangiliklarimizni aytib o'taman. Avtobuslarimiz spalnili, bemalol yotib ketish imkoniyatlari mavjud. Barchaga kerak bo'lgan Wi-Fi tizimi bor. Bundan tashqari kimliklar telefon quvvatlari o'tirib qolgan taqdirda har bitta yo'lovchimiz uchun alohida zaryadniklar qilib qo'yilgan, bemalol foydalanishingiz mumkin. Shu yozda ishlaydigan konditsionerlarimiz sizning xizmatingizda. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, sog'lik.